Assalomu alaykum Chorahouse obunachilari. Mana Chorahouse dan kelishda mana shuni 8000 so'mga berib yubordik mana. 8000 so'mga berib yubordik. Mana Toshkentga ketdi. 8000 so'mga Chorahouse ga kattakon rahmat. Mana bu qamiz. 8.5 qo'ydik 8000 so'mga. Maquchiga ketdi. Xo'p, buni sheriga qoldi mana, buni 7.5 deyapmiz. Buni ham kelishtirib beramiz. Anam olamiz. Yebishlari joyida, tanijonimiz sog'. Anam olamiz. Nomerimiz 93-005-38-38. Adresimiz Toshkent Yangi Toshmiydi. Kelsanglar, buni ham kelishtirib beramiz. Chorva hovuzga kattakon rahmat.